Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana 450 kvadratlik obyektimiz bugun tugallandi. Mana shu laklash jarayonlari qolibdi. Noyabrni 5 chislasi mana bugun yakunlanib qolibdi. Xudo xohlasa ham bir oy, noyabr oyi ham olganmiz. Xudo xohlasa kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Mana so'kullarimiz boshqacha fasonda bo'lgan. Ingichka uzun fasonda. Mana ustakalarimiz ham o'zi travertin qiladi ustalar. Mana birinchi yopishtirishi o'ta zo'r yopishtirgan. Bemalol murojaat qila olasizlar. Kimga kerak bo'lsa shu fasonlarni. Mana ko'rib baho berishingiz mumkin. O'ta ochilgan. Mana uyni rom qismi, romni ichi. Ichiga ham oq fasonda o'rgan, mana o'zgacha chiqqan. Kelganimizda mana mehrob tomonda mana mix variant qilib qo'ygan. Ko'rib baho bera olasizlar. Ko'rib baho bera olasizlar. Mana xudo xohlasa YouTube kanalimizga joylaymiz. Hamyonbop ipki kamellar. Nomerlarimiz 91 495 09 63. Murojaat qila olasizlar. Bu hunarni o'rganmoqchi bo'lganlarga ham xudo xohlasa o'rgatib qo'yamiz. Juma kungi aksiyamiz hanuz davom etyapti. Bemalol murojaat qila olasizlar mana. Hamkorlikda ishlaymiz degan ustalarni ham chorlaymiz. Mana so'kulni o'ta chiroyli chiqqan so'kullari.